Hozir elegant parfyumni ukamizni oldilariga keluvdim. Aka, atirlardan bitta maslahat qilib bering deb keluvdim. Elegant parfyum aka bilasizmi nimasi yoqadi menga? Nimasi aka? Sizchi klientlarning nastroyeniyasiga qarab, klientlarning xarakterini o'rganib turib keyin atir qilib berasiz-da? Eng kerakligi mana shu narsa. Hozir ko'pchilik yoki bilsangiz trendga qarab turib atir olishyapti, lekin bitta narsani ular bilishmaydi. U trenddagi atir sizni xarakteringizga mos keladimi yo'qmi, u narsani bilishmaydi. Notalari ham to'g'ri kelishi kerak-da bular. Shuning uchun klientlardan biz обязательно so'raymiz, birinchi oldin nima atir sepgansiz? O'sha narsani bilgandan keyin o'sha oldin sepgan atirligini notasiga qarab turib, shunga mos atirlarni tavsiya etamiz. Sizlarga ham tavsiya qilamiz. Tekin konsultatsiya ham bor, akam o'zlari tushuntirib yuboradilar ham. Menga qilib bergan atirlarni ko'rsanglar bo'ladi. Thomas Cosmela, Louis Vuitton Imagination, Armando Jane Asmantus va Aqua Sapphire imamini yangi deb aytdilar. Bu yil xudo xolasa mana shu Roja Lost in Paris. Roja- Hali uncha odamda yo'q, bemalol telefon qilsanglar, misol uchun общий o'tida tushuntiramiz. xudo xolasa. Agar parfum tanlashda qiynalayotgan bo'lsanglar, bemalol aloqaga chiqarasizlar. Elegant parfum, eng zo'r tanlov.